Ozgina sabr qiling, hozir ko'rasiz. Judayam ibratli, kutilmagan, ishtahani ochadigan, dardli, millionlab insonlarni inshaalloh yaxshiligiga sabab bo'ladigan zo'r video bo'ladi. Ko'ringlar, ko'ringlar. O'zidan ehson qilib turish kerak. O'shanda ehson Kelib bo'lsin. Ehson ikki barobar keladi. Hozir nima norozichilik bo'lyaptimi shumi? Man nima hozir mani deb yutolmay qolibdilar. Man Nima janjal bu yerda? qilganim uchun. Dardingiz bo'lsa ayting. Man uzr so'ramoqchiman. Bilmabman bolalar kasalligini, qo'pollik qilib qo'yibman. Bu kishi ham adashib manikini olib qo'ydilar. Bolalari kasal bo'lsa, endi kechirasiz-ku. Bular yutgan bo'lsalar, bolalari Man qo'pollik Xudodan so'rasiz. Mana aytyaptilar-ku. Man umid qilib kelgan edim, yaxshi kayfiyatda yutaman deb kelgan edim. Doktorlarga endi nima deyman? Bolamni operatsiyasini o'tkazaman deb o'ylovdim. Qayoqdan olaman endi? Mana bularki bolalar kasal ekan. Bular yurakdan. O'g'lim nima qildi? Qancha kerak? Bolangizga nima? Jigar. To'g'ri masalada to'g'ri beringizlar. Biz qo'shilganimiz yo'q. O'ziga olsin. Chunki mana 3 ta yetimi bor. Uyi birovning uyida turadi. Balkim o'ziga shu yerda uy qurar. Shuni biling, har doim siz kimgadir yaxshilik qildingiz. Shunday, Bular ham ayol kishi, bular ham ayol kishi. shunday. Ikkalovinglar. Siz bularga shunchalik berdingizmi? Siz ham duo qiling. Xudo xohlasa keyingi konkurslarda yutasiz. Yig'lamang. Yo'q, konkurs Yig'lamang. konkursga qatnashmay mayli. Menga g'oyibida Xudo yetkazsin, siz duo qiling bo'ldi. Man bunaqasiz o'ylamadim. Toshkentda o'zi kelish. Yo'q, mening ham uyim yo'q, boshqam yo'q, mayli. Rozim. Shunday beryapsiz. Menga g'oyibidan Xudo o'zi yetkazsin. Mayli. Bo'y. O'zim ham erim jigar sirroz o'tib qolgan. Kameringizni o'chirib tura olasizmi? Ozgina gaplashmasam maylimi? Hozir tushunmadim. Ham eringiz sirroz kasal. Yo'q, o'tib qolgan. 2,5 yil bo'ldi, rahmat bo'lib ketgan. Eringiz o'tganlar. Uyingiz, joyingiz yo'q. Yo'q, Bolalaringiz bor. Hozir shu pulni berib yuboryapsizmi? yo'q, berib yuboraman. Shunaqa odamlar bormi? Yo'q, to'g'risi shunaqa odamlar bormi? O'zim ham shuncha bo'lsam ham ko'pchilikka yordam beraman. Pul kerak bo'lsa yordam beraman. Qo'shnilarga biror zarur bo'lsa beraman. Kimga bo'lsa. G'oyibdan ajrag'i bilan bersa Alloh. Mayli. Mana qarang, ehsonning mukofoti Ehson. ehsondir. Alloh o'zi suyanchi, Alloh bor. Ishonasiz? Ishonaman. Hammasiga ishonasiz, to'g'rimi? Ishonaman. Rozimisiz? Roziman 10 marta. Ehson mukofoti ehson. Ehsonning mukofoti ehsondir.